Ular Jiguli'lardan so'ragan obunachilarimiz uchun 1975-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2106 avtomashinasi. Chak holatda turibdi avtomashina. Eshikda yopishlarini qaraydi. Amma. Mana yana Jiguli 1991-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun 1973-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2101 avtomobil. Mana yana Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun 1983-yilda ishlab chiqarilgan Moskvich so'ragan obunachilarimiz uchun mana 1987-yilda ishlab chiqarilgan Moskvich. Hop, ular Jiguli'lardan so'ragan obunachilarimiz uchun 1975-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2106 avtomashinasi mana. Mana motorlarimiz hammasi o'zini rodnoy motorlari. Akkumulyatorlar yangi turibdi. Ko'rib tursa hamma joyi rodnoy turgan avtomashina. Hop, balonlarni ko'rsak, ana balon holatlari hammasi. Salonlarni ko'ramiz. Eshiklarni ochirishlarini ko'ryapsizlar mana. Ichki eshik avshukalari mana. Hammasi ichki salonlar chotki holatda turibdi. Rullar mana ichki salonlar yo hammasini ko'ryapsizlar. Radna holatda hidi ketmagan holda avtomashinada. Aha, chopondan saqlangan avtomashina mana ekan, ko'rib turibsizlar. Poliklar ham hamma narsa qilingan avtomashinaga, hammasi radnoy turibdi mana. Hamma joyi. Mana bu sent shaharda adashmasam mana. Hamma joyigacha radnoy. Holatda turibdi avtomashina. Eshikda yopishlarini qaraydi. Amma. Mana yon tarafda. Metani yo'q aka buni? Yo'q. Mana bilombalar bilan turibdi. Ko'rsating. Aha, bilombalar bilan. Hammasi turibdi avtomashina. Ana, hamma joy radnoy turgan avtomashina. Saqlangan avtomashina. Bu narx qancha bo'lyapti aka? 35 milyon narx qo'yishyapti. Savdosi xoli bo'ldimi yo'qmi? 32 bo'lgan. 32 bo'lgan savdosi, 32 dan tepasi bilan kelishsa bo'ladi avtomashina. Variantiga ham berasizmi yo'qmi? Aha, faqat 5-6 million bo'lsa kutadi. 5-6 million bo'lsa kutishadi. Uzoq muddatga unaqa variantga yo'q lekin. Nomerlaringizni bering aka. 99 kodi bilan 741 50-06 raqamlari. Mana yana Jiguli 1991-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. VAZ 2106. Motorlarimiz o'zini radnoy motorlari. Akkumulyatorlar yangi turibdi. Hop, hamma joylari. Ichki salonlarni ko'ramiz. Ichki salon eshik avshukalari mana. Sidenalar o'zin radnoy sidenasi. Asa ko'rib turibsizlar, holati yaxshi holatda turibdi. Rasvo bo'lib qolmagan uni. Poliklarimiz bor avtomashinada. Shumka ham bo'lganmi? Pol nechta shumka bo'lgan? Eshiklar yopilishi ham chotki holatda. Balonlarni bir ko'raylik holatini. Balon holatlari yangi holatda turibdi mana. Orqada nima bor? Orqada benzindami, gazdami, nima deydi? Bura choringa. Bu nima qana? Katta. Propan gaz balloni o'rnat. Denov mashina bozori. Propan o'rnatilgan. Benzinda ham yuradimi? Ha, benzinga ham. Benzinda ham, propanda ham, ikkalasida ham yuradi. Kraskasi ustida faqat vedne qilib sepilganmi? Yo'q, radnoy turibdi, mana shu kirlolariga bor, mana shu arqa kirlosi. Arqa kirlosiga hozirroq bor ekan. Qolgan jar radnoy turgan avtomashina. Narx qancha bo'lyapti buni? 24 deyapti. 24 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Variantga emas. 19 qildi. Aha, 19 million narx qo'y. Ana qildi bermadingiz-a? Ha, 19 dan tepasi bilan kelsa bo'ladimi? 19 ga ham berasizmi? Bermagan narxingizga. Bersa beraman. 19 dan oshsa kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bilan. 422 422 4887 4887 raqamlari. Mana Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun 1973-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2101 avtomashinasi bu.
O motor o'zini motor ha, masa? 06 aka. 06 motorim. Benzinga turibdi. Aha, benzinda turgan avtomashina. Akkumulyatorlari hammasi. Kamchiligi yo'q ha motor qismidagi? Motor xadavoy kamchiligi yo'q ha? Aha. Kamchiliklari yo'q. Salonni ko'rsak. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Pioner magnitofon rullar bunaqa qilib qo'yishdi, rullarga qo'yib ko'rsa. Tepada oynaklar qo'yilgan kattakon. Orqa mana iki. Orqa ichki salonlari avtomashinani. Orqaga pardalar taqilgan. Orqada polik, chiqol hammasi bor. Balonlarga kelsak, balonlari ham o'rtacha sasenda turibdi. Nima deyapti aka? Hali benzindami? Hali benzinda yuribdi. Hali gaz ham o'rnatilmagan. Zapas balonlari ham bor. Kraskasi qanday aka? Kraskasi polni bo'lgani? Polni bo'lingan. Vidni bo'lish uchun polni qilganmi? Vidni bo'lish uchun polni qilingan avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 18 18 million narx qo'yishyapti. Buni variantiga kelishsa bo'lmaydimi? Kelishadi. Variantiga qanchadan boshini qanchadan bersa? Kelishadi. Ha, variantiga ham kelishsa bo'laveradi avtomashina. Nomerlaringizni berib qo'yingiz. 97. 97 kod bilan. 810. 1515. 1515 raqamlari. Mana yana Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun 1983-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 21 06 avtomashinasi. Hop. Motorlar 03 motorlar qo'yilgan avtomashinaga. Propan bor aka, metanmi? Propan o'rnatilgan. Akkumulyatorlar. Muhammad joylari mana. Ish hozir ichki salonni ko'ramiz akida. Eshik ochishkalari, polik chiqol hammasi bor. Hop, audio sistemasini cho'tkisidan qilingan ekan audio sistema ham. İçki salonlar hammasini ko'rinishini ko'rib turibsizlar, sedanlar cho'kib qolmagan. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Hop, balonlari oldi balon ozroq charchabdi. Orqasini ochib ko'rsak, orqada chiqol polik hammasi bor. Orqa eshik ochishkalari ham yaxshi holatda turibdi ona. Yo'q, shunga qilinmagan. Orqani ochib ko'rsak, orqada propan, zapas balonlar bor. Hammasi chiqqan holatda turibdi mana. Avtomashina. Aka narxini qancha deyapsiz aka? 20. 20 million narx qo'yib. Variantiga ham bormi aka? Aka buni variantiga kelishsa bo'ladimi? Yo'q. Ha, variantiga kelsa bo'lmaydi, faqat narxga. Qayerdiki bu aka? Buxoro. Buxoro avtomashinasi. Dokumenti Buxoroda bitadimi? Ha, dokument shu yerdan bitadi. Muammo yo'q. Dokumentlarda muammo yo'q, shu yerdan bitadi avtomashina. Nomerlaringizni bering aka. 90. 90 kodi bilan. 376. 376? 67 86. 67 86. Moskvich so'ragan obunachilarimiz uchun mana 1987-yilda ishlab chiqarilgan Moskvich avtomashinasi. Motorlarimiz hammasi o'zining motorlari turibdi. Akkumulyator holatlari yaxshi holatda. Metanlar ustanovka qilingan. Balonni ko'rib o'tsak, endi balonlari yangi holatda turibdi. Sasenasi yaxshi. Choklarimiz. Muzikani o'chirib turasizmi aka? Muzikaga avtobus kelib qoladi, bilmaydida. Bir o'chirib turasizmi? Hop, rullarga bunaqa qilib qo'yishdi. Audio sistema Pioner, ha? Pioner video registrator ham bor. Oho, dasta tutib deza qo'yishdi mashinani. Ha, xadavoy hech qayerda kamchilik yo'qmi aka motorlarda? Ha, kamchilik yo'q. Orqasini bir ochib ko'raylik. Orqada poliklar bor. Ha, sizlar ko'rdi, hammasi yaxshi holatda turibdi. Eshik ochishkalari mana ko'rinishlari hammasi. Shumkasini ko'rsak, polni shumka qilingan ekan, ha? Polni shumka qilingan. Mana yon tarafdan ko'rinishda tepalariga bagajniklar ham o'rnatilgan mana. Mashina. Orqasida mana metallar ustanovka qilingan avtomashinaga. Xo'p, prinsip taqadiganlar uchun prinsipga joylari ham bor. Aka, narxini qancha dedingiz? 15 million. 15 million narx qo'yishyapti bunga avtomashinamizga.
Buni variantiga ham xarid qilishda bo'ladimi aka? Yo'q, variantga yo'q. Naqd. Ha, faqat naqdga xarid qilishda bo'ladi avtomashinani. Qayerdiki bu? Sho'rchiniki. Sho'rchi tumani avtomashinasi. Savdosi ham bo'ldimi? Qancha edi bu? 13 mingdan savdo qildi, bermadingiz, ha? 13 ga berasizmi, bermagan narxingizga? Telefon qilsa. Ha, 13 dan tepasidan kelsa bo'ladi. Hozirroq qo'ysa gaplashsa bo'ladi, ha? Nomeringizni berib qo'ying. 91 lik. 91 kodi bilan. 911. 911. 77 55. 77 55.